Ayolni bergan narsangizni hammasi ayolingiz uchun bergan narsangiz sadaqa, agar niyat to'g'ri bo'lsa. Bir erkak kishi mana shu pulni berib qo'ysam, menga itoatliroq bo'ladi, mana shu pulni berib qo'ysam, menga quloq soladi, mana shu pulni berib qo'ysam, o'zgarib qoladi emas, mana shu pulni bersam, Olloh yo'lida sadaqa bo'ladi deb bersin, ana shu ayol uchun bergani sadaqadir. Bitta ko'chadagi ehtiyojliga bergani kabi. Chunki ayol otasidan, onasidan, akasidan, boyligi, hamma narsasidan kechib, yolg'iz o'zi erning himoyasiga o'tadi. Ollohni oldida er nima deydi? Men uni yediraman, ichiraman, boqaman deb oladi va uni ustiga xafa qilmayman deb oladi. U Ollohni oldidan bitta narsani sotib olsangiz, Ollohni oldiga boring, qarang, hayotingizni tasavvur qilasiz, Ollohni oldiga borib: "Ey Robbim Allohim, mana shuni sendan olyapman, xafa qilmayman, Robbim, o'ksitmayman, yomon ko'rib qolsam ham sendan olganim uchun men adolat qilaman" deb turib olib keladi uni. Ayol mana shundaydir. Buni bitta inson yaxshilab o'ylab ko'rsa, ayoliga zulm qilolmaydi. Ona ham bolasiga zulm qilolmaydi. Nimaga desa, bu Ollohning omonati-yu deydi. Erni omonati ayol bo'lsa, ayolni omonati er bilan boladir. Bola bilan ayolga yaxshi munosabat qilmaydigan erkakni oxirati baxoyir bo'lishi qiyin. Nimaga desangiz, u Ollohdan shunday to'g'rima to'g'ri olib keladi. Nikoh qanaqa o'qiladi? Olloh o'sha yerda shohid bo'ladi. Birinchi nikoh kechasi Allohning nazari tushadi ularga. Bu Ollohni oldidan olib kelgan omonati bo'ladi uni. Ayollar xuddi shunaqa. Erni Allohni oldida o'sha itoatini boshqasini so'raydi. Shuning uchun bitta ayolni eriga itoatsizligini ko'rsangiz yoki erni ayolni tinimsiz xafa qilishini ko'rsangiz, ularning oxiratida muammo chiqishi katta bo'ladi.